Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun Zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Мы перехватили разговор до выступления Меркель. Она заявила, что ему хотели закрыть рот, то есть Навальному. Разговор Варшава разговаривает с Берлином, два оппонента. Я вам дам почитать его, мы подготовим и направим ФСБ, который отчетливо говорит о том, что это фальсификация. Никакого отравления Навального не было. Группа специалистов, я так понимаю, подготовили для Меркель, для ее администрации факты, а может быть и заявление, которое она сделала. Сделали они это, чтобы, вот цитата, чтобы отбить охоту Путину сунуть нос в дела Беларуси. Я вот процитировал этот разговор. Понимаете, насколько по-иезуитски поступают эти люди? Хакерлар Беларусь ichki ishlar vazirligi saytiga hujum qilib, Lukashenko va Karayevni qidiruvdagi jinoyatchilar ro'yxatiga qo'shib qo'ydi. Hakerlar Belarus ichki ishlar vazirligining saytiga hujum uyushtirdi. Ular prezident Aleksandr Lukashenko hamda ichki ishlar vaziri Yuriy Karayevni qidiruvdagi jinoyatchilar ro'yxatiga qo'shib qo'ygan. Bu haqda ommaviy axborot vositalari xabar qildi. Hakerlar ikkala amaldorni ham Belarus xalqiga qarshi harbiy jinoyatlarni amalga oshirganlikda ayblamoqda. Saytga kiberhujum uyushtirilganligi haqidagi skrinshotlar Telegram kanallarida e'lon qilingan. Hozirda vazirlikning sayti vaqtincha ishlamayapti. Endilikda nikohlanuvchilarga qo'sh familiyalikka ruxsat etiladi. Masalan, kuyov Ahmedov, kelin Shuhratova bo'lsa, shunda kuyov Ahmedov Shuhratov, kelin esa Ahmedova Shuhratova bo'lishi mumkin. Katta serjant Salim Umarov vafot etdi. Yo'l harakati xavfsizligi inspektori katta serjant Salim Umarov 1-sentyabr kuni soat taxminan 19:00 larda Mirobod tumanidagi Shahrisabz ko'chasida navbatchilik qilayotganida uni Lacetti rusumli avtomashina urib ketgani xabar qilingan edi. Hodisa natijasida 30 yoshli inspektor tan jarohatlari olib kasalxonaga yotqizilgan va u reanimatsiyada edi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabariga ko'ra, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati brigadasi 2-batalyoni, 3-mobil guruhi inspektori katta serjant Umarov Salim Usmonali o'g'li vafot etgan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi rahbariyati va shaxsiy tarkibi marhumning qarindosh va yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor qiladi. Tixanovskaya Belarusdagi voqealarga Rossiya aralashuvi ehtimolidan xavotirda. Belarus muxolifat yetakchisi Svetlana Tixanovskaya Kremlning mamlakatdagi voqealarga aralashuvi ehtimolidan xavotir bildirdi. Uning aytishicha, amaldagi prezident Lukashenko rasmiy Moskva bilan yaxshi aloqalarga ega. Avvalroq Rossiya Federatsiyasi rahbari Putin Belarusda vaziyat yomonlashsa maxsus rezerv kuchlari tayyorligini bildirgan edi. Tixanovskayaning faraziga ko'ra, mamlakatdagi namoyishlar tugamaydi va uzoq davom etadi. Eslatib o'tamiz, 9-avgust kuni bo'lgan prezident saylovlarida Tixanovskaya 10% ovoz bilan 2-o'rinni egallagan. Rasmiy statistika bo'yicha Aleksandr Lukashenko 80% ovoz olgan. Shundan so'ng mamlakatda namoyishlar avj oldi. Litvaga kelishga majbur bo'lgan Tixanovskaya muxolif muvofiqlashtiruvchi kengashni tuzdi. Belarusda kengashning a'zolari qamoqqa olingan. Namangan, Samarqand, Qashqadaryoda soxta abituriyentlar aniqlandi. Oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun o'tkazilayotgan test sinovlari to'g'risida 2020-yil 3-sentyabr kuni yakuniga ko'ra ma'lumot berildi. Respublikadagi 65 ta obyektda test sinovlari 1-smenada soat 8:00 da boshlanib, 11 da tugadi va 2-smenada 17:00 da boshlanib, 20:00 da yakunlandi. Namangan viloyatida ob-havo tufayli 2-smenada imtihon soat 18:30 da boshlanib, 21:30 da tugadi. Test sinovlarida bir kunda ishtirok etish rejalashtirilgan. 117.919 nafar abituriyentdan 112.103 nafari, ya'ni 95.1% qatnashdi. 6 nafar abituriyentning tana harorati ko'tarilganligi bois ularga ishtirok etishga ruxsat etilmadi. Jami 5696 nafar abituriyent test sinoviga kelmagan. 40 nafar abituriyent hududga kirish joyida 28 nafari telefon, 3 nafari shpargalka, 9 nafari boshqa abituriyent o'rniga kirmoqchi bo'lgani uchun chetlatilgan. 75 nafar
abituriyent imtihon jarayonida 62 nafari telefon va elektron qurilmalar, 7 nafari shpargalka, 4 nafari test materiallarini olib chiqib ketishga harakat qilgani, 2 nafari boshqa shaxsning o'rniga kirgani uchun chetlatilgan. Namangan, Samarqand, Qashqadaryo viloyatlarida boshqa abituriyent o'rniga kirmoqchi bo'lgan 6 nafari soxta abituriyent jarayondan chetlatilib, Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan belgilangan tartibda choralar ko'rildi. Test sinovlarini o'tkazish jarayonida hech qanday ko'ngilsiz hodisalar ro'y bermagan.